Assalomu alaykum YouTube kanalimiz kuzatuvchilari. Mana yana bitta presetimiz ishga tayyor bo'ldi. Bu presetimiz razmeri 1.80 ga 4 metr. Kraskalarni sepib, elektromontajlarni tayyorlab. Presetimizni bortini balandligi 40 cm. Risollarimiz traktor teleskasining risolidan. Ustlarımız rasiski bravoy trubadan. Stupitsa diske 15-20 tur olgan eke. Presepimiz de kirillalarını karaydı. Ben hemen çırvalli gana. Materyalımız kent nerd materyalıdan. Bu presepimiz Farg'ona viloyati Quvasoy Toshloq degen joyiga. Shu Quvasoyga adashmasam. Bunaqa zakas tushdi. Bortlar to'rali tarafga ochiladi, olinadi. Tagidagi listni tekis variantidan, shu tekis qilib bering degan uchun tekis variantidan qildik. Risollarimizning holatlari: traktorni teleskasining risolidan. Balon 15, koboltni balon tushiradi. Kobolt lasetni balon tushiradi. Kimga qanday presep kerak bo'lsa, bemalol zakaz qilaverasizlar, zakaz bo'yicha yasab beramiz. Telefon nomerlar, mana shu nomerlarga aloqa chiqib olasizlar. 88lik 664 6601, 99lik 970 2204. Mana bu presepimizning tepasida panjarasi bor. Bu endi mol tashiyman, har xil narsa tashiyman degan uchun shu panjarasiga zakaz qilgan, shu panjarasi bilan zakaz bo'ldi bunisi. Mana orqasidagi shu mol chiqadigan joylari. Mana bemalol mol bemalol chiqib ketaveradi. Mol, ot, qo'y nima bo'lsa tashsa bo'ladi, qanday hayvon bo'lsa. Presep ko'rinishlari. Kimga qiziq bo'lsa, kimdir zakaz bermoqchi bo'lsa, mana shu nomerga telefon qilsalar narxini chiroyli qilib kelishtirib qilib berishadi. Panjaralari hammasi olinadi. Arqadagi bortni olib, mol chiqadigan xotlarni qilingan. Videomiz yoqib bo'lmasa, kanalga obuna bo'lish unutmaysizlar. Podpiska, layk ayamaysizlar. Hammaga omad, charchamanglar, sog' bo'linglar.